Alo. Ha? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ertaga 1 fevral, bilasiz, Sunnat aka? Ha, bilaman. Ha, bilaman. Mayli, keyin gaplashamiz. Alla, pulni qayerdan topaman? Ya. Uf, otam zerikib ketdi. Pul yo'q. Nima qilish bilmayman. Orzuni oldiga borsammikin? Esa ketdim. Nima gap? Charchabsan, ishlaring yaxshimi? O'ylabsan? Bro, короче, bitta tema borda. Menga срочный pul kerak. Ya, hozir umuman pul yo'q. Bugun tayinli ish ham bo'lmadi. Sovuqda odam kelmayapti umuman. Bro, а то Marjon bilan qilgan ishlaring videolar turibdi lekin. Bolalar shidda ekan. Nima bo'lyapti, bolalar? Короче, menda buni Marjon bilan bo'lgan запал i bor. Menga pul kerak. Sen 2 oydan beri gaplashib yurgan qizing mani ikkinchi akkauntimmi? Sen opang детский akkauntga tashlang, голый rasmlaring turibdi. Sizda bo'lganmi, aka? Bo'lgan, bo'lgan. Nima ishim kerak edi?